Bo'ldi, ayting. Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Va alaykum assalom. Ustozlar hazardan olibdi. Juda soz, unday bo'lsa chiqmirachi. Og'zim yopg'och, ko'zim dul, sochim hamlamizda yosh. Bo'ylakin paydo bo'lib, yulduz ham bo'lg'ach quyosh. Barakalloh, Sherbek, barakalloh. Agar mumkin bo'lsa, bo'lg'on dedi. Kamina umrim bo'yi yaratgan ijodimni shu bir misra baytingizga almashtirgan bo'lar edim. Qulluq ustoz, qulluq sizning bunday tengsiz bahoyingiz kaminaning ijodiga bo'lgan qiziqishlarni yanada orttiradir. Endigi maqsadim sizdek buyuk she'riyat sohibining ijodi bilan yaqindan tanishish orzusida erdim. Bosh ustiga, Alisherbek, marhamat.